12 noyabr kuni kechda Amerika Davlat Majlisi binosida 2 qitimliq Sharq Turkiston Cumhuriyetini xotirlash faoliyati o'tkazildi. Amerika Uyg'ur jamiyati tashkillagan bu faoliyatga Amerika Davlat Majlisi a'zosi, Avam palatasining sobiq raisi Nancy Pelosi xonim, Amerika Davlat Majlisi Avam palata a'zosi Tam Sozi qatorliq muhim arboblar qatnashib so'z qildi. Cumhuriyetçilerden bo'lgan Amerika Kengash palata a'zosi Marco Rubio bilan Avam palata a'zosi Chris Smith safar ustida bo'lib qilib bu faoliyatga qatnasha olmagan bo'lsa-mu, ammo mazkur faoliyatga atab maxsus tabrik so'zi yo'lladi. Bu faoliyatga yana Amerikada yashayotgan Uyg'ur da'vosi uchun xizmat qilayotgan faoliyatchilar hamda bir qism Uyg'ur jamoati qatnashdi. Faoliyat boshlanishi bilan Amerikaning davlat marshi va Sharq Turkiston Cumhuriyetining davlat marshi o'rindaldi. Amerika va Sharq Turkiston Cumhuriyetining davlat marshi yangraganda bu yig'inga ishtirok qilgan Amerika Davlat Majlisi a'zolari va boshqa muhim shaxslar Uyg'urlar bilan birlikda o'rinlaridan turishib, hurmat bilan sukut turdi. Arqadan Amerika Davlat Majlisi a'zosi Avam palatasining sobiq raisi Nancy Pelosi xonim bilan Tam Sozi so'zga chiqib, Sharq Turkiston Cumhuriyeti qurilganligining tarixiy ahamiyati va uning bugungi Uyg'urlarga beradigan ilhom va jasoratini tilga oldi. None of our success would be possible without the mobilization that you all have engaged in. Rahmat, thank you. Happy East Turkestan Day. So I'm very happy to be with all of you. Ular Amerikaning har vaqt Uyg'urlarning yanida turadiganligini bildirdi. Nancy Pelosi xonim so'zida yillardan beri Xitoyning irqiy qirg'inchilik zulmiga uchrab kelayotgan Uyg'urlarning ahvoliga alohida ko'ngil bo'lganligini bildirdi. Uning eskartishicha, u 2019-yil Prezident Trump birinchi qitim vazifa o'tayotgan mezgilda Yaponiyada ochiladigan G20 davlat boshliqlari yig'iniga berishidan avval uningga telefon qilib Xitoy raisi Xi Jinping bilan ko'rishganda cho'qim Uyg'urlar masalasini tilga ilishni topilgan. Donald Trump buningga ma'qullik bildirgan hamda Xi Jinping bilan ko'rishganda uningdan Uyg'urlarni nimishqa lagerlarga solab qabih muomala qilganligini so'ragan. Xi Jinping Uyg'urlarning buningga rozi va xushal ekanligini aytgan. Prezident Donald Trump Yaponiyadan qaytib kelgandan keyin bularni Nancy Pelosi xonimga aynan yetkazgan. So many hundreds of thousands arrested in this or that. And President Xi said back to me, oh, they like being in those places. Prezident Donald Trumpning birinchi qitimliq vazifasi oyoqlash oldida Amerika hukumati Xitoyning jinoyatini irqiy qirg'inchilik deb atagan bo'lib, Bayden hukumati mazgildimi Amerika siyosatchilari mayli qaysi partiyadan bo'lsin bu qarorni qo'llab keldi. 12 noyabr o'tkazilgan bu xotirlash faoliyatlaridami har ikki partiyadan bo'lgan davlat majlisi a'zolari Uyg'urlarning mustaqillik irodasini namoyon qilgan 2 qitimliq Sharq Turkiston Cumhuriyetini xotirladi. Hamda Amerikaning har doim Uyg'urlarning yanida turib, ularning demokratiya, erkinlik uchun kurash qilishiga yordam beradiganligini ifodaladi. Sultan Bulu Hakim